Assalomu alaykum. O'tgan darsda biz fayllarga oid bo'lgan narsalarni o'rgangan edik. Agar eslasalaring, yangi fayl ochish, ochgan yangi faylimizga o'zimiz nom bergan edik va uni ismini o'zgartirishdi va uni o'chirib yuborishni o'rgangan edik. Lekin ochilgan faylda ichiga ma'lumot kiritmagan edik, ya'ni u darsligimizda yo'q edi. Bu darsligimizda bir fayl ochamiz va unga ma'lumot kiritishni o'rganamiz. Bunaqada boshladik. Yangi papka açmışım, yangi katalog nomini write yoki kirit, kirit deb nomladik. O'zbekcha bo'lgani biroz nima bo'ladi mana. Kirit deb nomladim va shu yerda o'zidan bir ichiga terminal ochyapman, chunki buni ichida ishlayman. Terminalni ochdim. Buni yopib qo'ysam bo'laradi. Mana o'zi adresini ko'rsatib turibdi, rabochiy stolda kirit degan papkani ichidasiz deyapti. Bunaqada davom etamiz. Mikro tekst redaktorimni ochaman va ichiga write deb yozaman, ya'ni write ruby faylini yangi ochyapman. Kirdim. O'tgan darsda biz fayl bilan boshlagan edik. Bu safar biroz boshqacha yondashamiz, chunki bu yerda ruby ichidan rubyni ichidan bir ruby formati ichidan turib tashqaridagi narsani ochganidek unga ismini o'zgartirgandik, shunga o'xshagan narsa ekan. Endi bu safar rubyni ichidan turib shu fayl ichiga ma'lumot kirgizishligimiz uchun ruby o'zi xohlagan ismni berib olishga majbur. Ya'ni bizi tashqarida turgan kirit degan katalogimiz, ya'ni Windows qo'llanuvchilari uchun papka bo'ladi, folder bo'ladi, Linuxda katalog deyiladi. Papka katalog deyiladi. Katalogimiz ichidagi ma'lumotni ya'ni kirgizishimiz uchun Ruby o'zi nom berib oladi. Ya'ni o'zi nom berib oladi deganim laqab qo'yishingizga to'g'ri keladi. Biror bir o'zgaruvchiga bog'lashingizga to'g'ri keladi. Masalan, men hozir F deb laqab qo'ymoqchiman. Oldin fayl open yangi fayl och deyapman. Buni ismi hujjat bo'lsin, txt nomi bilan bo'lsin va mana yerda F ni tushuntirib o'taman. Mani nazdimda bu hujjat odamni ko'zi bilan qarang, lekin Rubyni nazdida hujjatni o'qimaydi Ruby hozir. Rubyga o'zi nomlab berishim kerak. Buni dasturda ichida o'qishlik uchun F bilan belgilangan, ya'ni F o'zgaruvchi qilib chaqirib olaman. Tushunalingmi? Mana hujjat Ruby uchun Fdir. Siz uchun bu hujjat txt. Bu hozir yo'q. Mana papkani ichiga kiraman. Bu yerda bo'sh, hozir shuni ochadi. Ochishdan oldin hujjatni nom berdik va virgul yana bitta qo'shimchani ochib A harfini qo'yaman. Hozir bizda write nomlik rb ruby faylimiz tayyor bo'ldi. Lekin bu yerda hujjat yo'q, chunki programmani ishga tushirganimiz yo'q. A nima kerak bo'ladi? Bunaqangi nimalar ko'p. R bor, R plus bor, W bor, W plus bor, o'qi va yoz degani, R ya'ni o'qi degani. Shunga o'xshagan nimalari ko'p. Men A qo'ydim. Bu A qo'yasizlar. Va keyin ish ketyapti, ya'ni f nuqta write ya'ni yoz deyapmiz. Ey ruby f ni ichiga yoz deyapmiz. Nuqta write yoz degan ingliz tilidan va qo'shtirni ochamiz. Kiritmoqchi bo'lgan ma'lumotimizni yozamiz. Nima edi bizning ma'lumotimiz? Xohlagan ma'lumotni kiritishingiz mumkin. Bu hujjat biroz oldin ochildi va bu yozuv Ruby orqali kiritildi. Va slash n qo'yibman. Slash n majburiy emas, prostaligi yana biror bir ma'lumot kirilsa orqasidan yangi qatordan tushishlik uchun shunga o'xshagan narsa. Va har doim ochilgandan keyin bir hujjat narsa kiritilgandan keyin har doim close ishlatinglar. Lekin bitta narsa bor, Rubyda open qo'shimchasi, fayl open qo'shimchasi kiritilsa deyiladi. Close yozish shart emas deyiladi, chunki buni new holatda ham kiritishingiz mumkin. Mana uni adashmasam,
new qilib ham qilsiz bo'ladi, lekin open bo'lgan paytda avtomatikki close ichida bor. Open bilan new ni farqida new dan keyin har doim close qo'yishingiz kerak, chunki hujjat ochiq holatda hisoblanadi. Biz open deb yozganligimiz uchun closed keragi yo'q, chunki open avtomatikki close ishini bajaradi. Ya'ni open de ichida close bor demoqchiman. Men baribir close yozib qo'ydim, chunki shunaqa o'rganganligim uchun, lekin open qo'shimchasi qo'yilsa, close qo'shimchasi qo'yilish shart emas deyiladi. Close qo'shimchasi obязательно bu ma'lumot kiritgandan keyin, biz misol uchun biror bir ma'lumotni ishlatib bo'lganimizdan keyin uni x qilib chiqib ketamiz, u sarayt qilib. Xuddi shu ishni bajaradi, ya'ni avtomatikki yop boradi. Mayli, close qolsin, yopsin, ya'ni yopadi o'zi open bo'lgan taqdirda ham. Close qoldi. Hozir endi programmani ishga tushirib ko'raman. Men yaxshi ko'rinmay turgan bo'lsa, nima qilaylik? Kattalashtiraylik, kichkina bo'lsa. Programmani sarayt qildim va programmani ishga tushirib ko'raman. Ruby s write deb nomlagan edik. Xato yo'q deyapti. Kirib bo'lmasam tekshirib ko'ramiz. Ya'ni yozdimi? Mana ma'lumotni yozib ko'rish kerak hozir. Tushunalingmi? Lekin bitta narsa, oldim papkani chekirib ko'raylik. Faylni write o'zidan, hozir mana write ochiq turibdi-ku. Hozir mana ishga tushiramiz. Enter tugmasini bosdim. Hujjat ochildi. Hujjatni ichida bundan oldingi darsimizda biz faqat faylni ochgandik, narsa kiritmagan edik, chunki faylni chekirgan edim, adashmasam ichi bo'lmishdi. Bunda unaqa bo'lmaydi. Mana bu kalima hozir uning ichiga tushib qolgan, chunki write qo'shib qo'yganmiz va hujjatni chekirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringdek, turibdi mana. Menta kiritganimiz turibdi. N yo'q, /n yo'q. /n bu qo'shimcha anaqa yangi qatorga. Bundan keyin yana narsa kiritsak, yangi qatorga nima bo'ladi? Tushunarli bo'ldi. Demak, write bilan siz hujjatni ichiga ma'lumot kiritishingiz mumkin. Tushundingizmi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, bugungi darsimiz shu edi. Shuni ko'rsatmoqchi edim. Aslida yana chuqur-chuqur kirib, yana mayda-chuydasi ko'p write-da, lekin darslar davomida amaliyot bilan ko'rsatishga harakat qilaman, chunki faqat sintaksisni o'zini amaliyotsiz ko'rsatsam, dars juda zerikarli bo'lib ketishi mumkin. Bugungi darsimiz shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.